Tasavvur qiling. Hozir 2100-yil. Siz hayot emassiz. Siz hech qachon o'z diningizga amal qilmagansiz va shu boisdan siz farzandlaringizga milliy qadriyatlar va dunyoviy tushunchalardan boshqa hech nimani o'rgata olmadingiz. Natijada yillar o'tdi. Sizning avlodlaringizdan musulmonlari qolmadi. Ularning ajdodlari islomni bilmaganlari uchun ular islomdan bosh tortdilar. Chunki siz islomdan hech qanday bilimlar olmadingiz va avlodlaringizga qoldirmadingiz. Islom dini shajara bo'yicha sizda tugadi. Aynan siz sabab. Sizning dunyo matohiga bo'lgan muhabbatingiz sabab islom dini tugadi. Lekin sizning dunyoga bo'lgan muhabbatingiz qabringizda poyoniga yetdi. U sizga hech qanday foyda keltirmadi. Lekin bu muhabbat sizning shajarangizdan hech kim shahodat kalimasini bilmasligiga olib keldi. Sizning barcha yolg'on umidlaringiz va dunyoviy qaramligingiz sizga nadomatdan boshqa hech nima qoldirmagan holda sizdan odimlab ketdi. Sizning ishlaringiz zanjirga aylandi va natijada nimani yeksangiz shuni o'rasiz. Sizni o'zingiz belgilangan so'nggi manzilingiz kutib turibdi. Siz qilgan barcha amallaringiz uchun javob berajaksiz. Siz farzandlaringizga qoldirgan barcha meroslaringizdan so'ralasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va sahobalar islom dini bizgacha yetib kelishi uchun qanchalar mashaqqat chekdilar. Biz va siz shunchaki la ilaha illalloh deyishimiz uchun ular qanchadan qancha qon va ko'z yosh to'kdilar. Siz bunga shunchaki tupurdingiz va hech qanday e'tibor ham bermadingiz. Ishonchingiz komil bo'lsinki, sizni kutib turgan narsalarning barchasi bu nadomatdan o'zgasi emas va siz hech nimani o'zgartira olmaysiz. Endi qarshingizda siz hech qachon tayyorgarlik ko'rmagan yaratuvchi bilan uchrashish turibdi. Sizning avlodingiz endi islomda emas va ular qiyomatdagi imkoniyatlarning barchasidan mahrum bo'ldilar. Bunga sababchi esa sizdir. Siz hali hayotsiz. Sizda hali imkoniyat bor. Mangu nadomatdan qutulib qolish uchun bu imkoniyatdan bugun foydalanib qoling. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Eng arzon narxda dostavka adresgacha.